Assalomu alaykum. Sizlar bilan mashhur o'z kanali. O'zbekistonda egasiz jasadlar nima qilinadi? Kanalimizga obuna bo'ling va bitta like tugmachasini bosib qo'ying. Yaqinda Qirg'izistonda qarindoshlari yoki yaqinlari tomonidan so'ralmagan egasiz jasadlarni tibbiyot oliy o'quv yurtlariga topshirish taklif qilindi. Tashabbuskor Jogorku Kengash deputati Jildiz Sadirbayevga ko'ra 30 kun ichida qarindoshlari tomonidan da'vo qilinmagan jasadlar tibbiyot bilim yurtlariga berilsa, talabalar anatomik materiallar bilan ishlashda ko'nikma hosil qiladi hamda sifatli tibbiy ta'lim, shuningdek ilmiy tadqiqotlarga kompleks yondashuvni ta'minlaydi. Bu jarayonning O'zbekistonda qanday takomillashtirilishi, so'ralmagan jasadlar taqdiri, ekspertiza xulosasidan so'ng huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlik kabi savollarga javob olish uchun Respublika sud tibbiy ekspertiza amaliy ilmiy markazi direktori Sherzod Ro'ziyev bilan suhbatlashdik. Iqbol Ergasheva, muxbir. O'zbekistonda so'rab kelinmagan jasadlar bo'yicha mavjud tartib haqida gapirib bersangiz. Sherzod Ro'ziyev, Respublika sud tibbiy ekspertiza ilmiy amaliy markazi direktori, professor. O'zbekiston Respublikasi qonunlariga ko'ra inson jasadi ustida tekshirishlar olib borish jinoyat hisoblanadi va biz so'ralmagan murdalarni oliygohlarga bermaymiz. Hozir hamkorlik doirasida Qirg'izistonda bo'lib turibmiz, lekin bizga bu tashabbus haqida aytishmadi. Aytib o'tishim kerakki, ular bizning namunamizda ilmiy markaz ochishmoqchi. O'zbekistonda bu jarayonning qanday olib borilishiga kelsak, Sog'liqni saqlash vazirligi 2012-yil 1-iyundagi 153 sonli buyrug'ining 5-bobida sud tibbiy murdaxonalarida murdalarni qabul qilish, qayd etish, saqlash va berish tartibi keltirilgan bo'lib, uning 68-bandida ma'lum shaxslar murdasi saqlanishi 7 kundan oshmasligi to'g'risida ta'kidlangan. Ularni dafn etishni ichki ishlar yoki prokuratura ishlari idoralari ta'minlaydi. Bunday holatlarda dafn etish va dafn ishi to'g'risidagi qonunning 10-moddasiga muvofiq joylardagi davlat hokimiyat idoralari tomonidan qonunchilikda ko'zda tutilgan tartibda tashkil etilgan maxsus xizmat tomonidan dafn ishlari amalga oshiriladi. Murdalar milliy va etnik urf-odatlarga mos tarzda yuvilgan va kiyintirilgan holda, zarur holatlarda ko'mishni amalga oshirayotgan shaxslar tomonidan keltirilgan tobutlarda beriladi. Sud tibbiy ekspertiza uchun asosan avtotravma holatlari, ya'ni yo'l transport hodisasi yoxud yengil yoki og'ir yuk mashinalari urib yuborishi oqibatida vafot etganlarning jasadlari olib kelinmoqda deyish mumkin. Ya'ni shuni ta'kidlash kerakki, balandlikdan yiqilish yoki biror jism tushib ketishi kabi baxtsiz hodisalar oqibatida vafot etgan shaxslarning ham jasadlari olib kelinadi. Undan tashqari, kasallik tufayli sodir bo'ladigan o'lim holatlari ham nisbatan ko'proq uchraydi. Bunday holatlar kuzatilmaydi. To'g'ri, biz HMQO bilan ishlaymiz, lekin bu ular bilan til biriktirib ish olib boradi degani emas. Har bir sud tibbiy eksperti qonun hujjatlariga tayangan holda ish olib boradi. Masalan, Jinoyat protsessual kodeksining 172-moddasi ekspertiza tayinlash uchun asoslar keltirilgan. Unda ekspert oldida qo'yilgan savollar va uning berilgan xulosasi ekspertning maxsus bilimlari doirasidan tashqariga chiqishi mumkin emasligi belgilangan. Kodeksning 173-moddasi esa ekspertiza tayinlash va o'tkazishning shartligi to'g'risidagi bo'lib, unda o'limning sababini, yetkazilgan tan jarohatining xususiyati va og'irlik darajasi keltirilishi shartliligi ta'kidlangan. Kodeksning 180-moddasiga ko'ra, ekspertiza tayinlash to'g'risidagi surishtiruv, tergovchi qaror sud ajrim chiqaradi. Unda ekspertiza tayinlash uchun asos bo'lgan sabablar, ekspertizaga yuborilayotgan ashyoviy dalillar va boshqa obyektlar, ularning qachon, qayerda va qaysi holatda topilganligi va olinganligi, ish materiallari bo'yicha ekspertiza o'tkazishda va ekspert xulosasi asoslanishi lozim bo'lgan ma'lumotlar, ekspert oldiga qo'yilgan savollar, ekspertiza muassasasining nomi va ekspertiza o'tkazish topshirilgan shaxsning familiyasi ko'rsatilishi lozim.
Qolaversa, boshqa, ya'ni bir necha qonunlar, xususan Jinoyat kodeksining 238-moddasi yolg'on guvohlik berish, 240-moddasi jinoyat protsessual yuritish, qatnashchilarning o'z zimmasidagi vazifani bajarishdan bo'yin tovlashi kabi sud-tibbiy ekspertiza faoliyati nazorat qilinadi. Bundan tashqari, tibbiyot oliygohlaridan so'ng magistratura yoki klinik ordinaturani tamomlab, shu sohada faoliyat olib borish mumkin. Davlat sud eksperti maqomini olish uchun esa attestatsiyadan o'tish orqali olinadigan umumiy profildagi guvohnomaga ega bo'lishi kerak. Umuman olganda, bu kasbni egallash uchun nafaqat tibbiyot, barcha yo'nalishlarni chuqur o'rganish, balki boshqa sohalardan ham xabardor bo'lish talab etiladi. Albatta, ish jarayonida jismoniy va psixologik charchoqlar kuzatilishi mumkin. Ko'pchilik sud-tibbiy ekspertizalariga ishingiz qiyin emasmi deb savol beradi. To'g'ri, qiyin. Ba'zilar esa ishdan keyin spirtli ichimlik ichmasangiz bo'lmasa kerak deydi. Bu esa to'g'ri qarash va noto'g'ri qarash. Hozirgi kunda ekspertlarimiz orasida bunday xodimlar yo'q deb bemalol ayta olamiz. Ular dam olish kunlarini tinch totuvlik bilan oila davrasida o'tkazish orqali ishdagi ruhiy charchoqdan xalos bo'ladilar. Respublika va Rossiya kabi chet davlatlarda sud-tibbiy ekspertiza markazlari bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilgan. Har yili tajriba almashish maqsadida mazkur davlat ekspertlari tashrif buyuradi va bizning ekspertlarimiz ham doimiy ravishda xorij safarlariga borib, tajriba almashinib qaytadi. Ilmiy izlanishlarga kelsak, Tojikiston sud-tibbiy ekspertlari bizning markazda mustaqil izlanuvchanlik institutiga qabul qilingan va ilmiy ish bilan shug'ullanishmoqda.